hozir veb server o'rnatishni ko'ramiz. Xo'p, veb serverimiz o'zi nima? Veb server va kompyuterimizning ichidagi lokalni server hisoblanadi. Veb saytlarda ishlatayotganda, veb saytlar yaratayotganda, yasayotganda mana shu veb serverlar kerak bo'ladi. Asosan veb server o'rnata olamiz hozir. Keyin boshqa ishlarni qilsak bo'ladi. Xo'p, veb serverlarimiz web serverda o'rnatish uchun web server programmalarimiz mavjud. Web server programmalarimizni hozir nomlarini keltirib o'taman. Birinchi web serverimiz Denver degan web serverimiz bor. Keyin ham, ya'ni XAMPP degan web serverimiz bor, Open server ham bor. Va Windows ES degan web serverlar bor. Bulardan biz hozir Denver web serveridan foydalanamiz. Denverni o'rnatishni ko'ramiz. Ham plan open server hozir o'rnatuvchi fayli menda yo'qligi uchun mana shu Denverni ishlatib ko'ramiz. Denver web serveri qolganlarga nisbatan yengilroq ishlaydi. Sistema tanlamaydi. 32-64 liralarga tushaveradi. Windows XP dan tortib o'sha Windows 10 gacha ishlasa bo'laveradi. Yani Denver'da hazır o'rnatishni boshlaymiz. Buning uchun ustanovishli faylini, ya'ni serverda o'sha Denver'da o'rnatuvchi faylini ko'ramiz. Va bizda hozir 2013 versiyasi bor ekan, debug qilingan. Hop. 2 marta bosib turib, OK deb bosamiz. O'rnatishni xohlaysizmi deyapti. Da. Arxivdan chiqarilyapti. Xo'p, endi o'rnatish boshlanish uchun mana o'zi aytayapti. Приветствую для продолжения закройте браузер, ya'ni davom etish uchun brauzerni yoping. Hammasini yopamiz. Hatto Google Chrome brauzerimiz bor ekan, buni ham yopamiz. Boshqa brauzerlarimiz ham bo'lmas. Keling, hozir Google Chrome ochiq bo'lganligi uchun hozir bu Explorer yopsak ham baribir u ishlamadi. Chunki Google Chrome ochiqligidan sabab. Google Chrome'da yopib qo'yishimiz kerak edi. Boshqadan qo'yib ko'ramiz. Ko'pchilikda shunaqa muammolar bo'lib qolsa, mana shu holatda ish tutganlar ma'qul. Mana ko'ryapsizlar, mana endi davom etsanglar bo'laveradi deyapti. Davom etish uchun enter bosamiz. Enter. Xo'p, davom etamiz. Email directory book va flash nakapitel. Ya'ni sizga veb server qilib sazat qilaymi, apkani deyapti. Ha, mana shu holatda ketaversin. Yana bossak yes degani, ya'ni ha. No ni bossak, na ni bossak no deb turib boshqa nom berishimiz mumkin. Bizga mana shu nom bo'laveradi. Sizning ichida veb server degan papka hosil qiladi. Yana enter bosamiz. Endi veb server shunaqaki sizdan klon nusxasini olib turib veb server degan papkani ochdik, mana bu yerda mana shu papkani alohida razdel qilib qo'yadi. Ya'ni alohida razdel diskka aylantirib qo'yadi. Ya'ni diskda nomini, o'sha harfini Z deb so'rayapti. Z bo'laversin. Enter bosamiz. Mana bu yoq. Bu yoq tekis bo'ldi mana. Yana enter bossak, endi o'z aslida S ning ichida veb server degan papkani ichida bo'ladi, lekin S da ham ko'rinadi, boshqa Z disk bo'lib, ash papkani ichi ham ko'rinadi. Z disk bo'lib. Bu yerda aytyapti mana, birni yoki ikkini tanlang deyapti. Ya'ni bir nima degani? Hop, birda mana shu Denverimiz ishga tushmagan holatda ham Z diskimiz ko'rinib tursin yoki ikkida ko'rinmay tursin degan holati bor. Bizda mayli ko'rinib tursa ham mayli, birni bosamizda.
Okeyni basamız. Rabochi stolga, ishchi stolga yorliq chiqaraymi deyapti. Yes. Hop, shu bilan mana Denverimiz o'rnatish yakunlandi. E'tibor bersanglar, mana ishchi stolimizda start Denver, stop Denver, restart Denver degan 3 ta tugma hosil bo'ldi. Bu nima degan? Serverni ishga tushirish, ishdan to'xtatish, serverni va qayta ishga tushirish tugmalari chiqdi. Endi mayda aytayapti. Local hostni bossak, mana Denverni papkasini ko'rinadi deyap. Endi mana qarang. Yana bitta muammo, Windows 10 larda ko'p holatlarda shu muammoni shu muammolarga duch keldim. Denver faqat Denver borasida. Denverda o'rnatayotganda. Example OpenServer serverda bunaqa muammo bo'lmadi, faqat Denverda bo'ldi. Bu muammoning sababi nima? E'tibor bersanglar, mana yerda localhost 80 lik adresida bu anaqa zaynet adresi deyapti, ya'ni band bo'lgan adres. Nima uchun band? Sirda init pub degan ichida 3wroot shunga bog'langan ekan shu pubkaga. Demak, bu nimani ke? Mana biz bu yerda aytganimizdek Windows ES degan Windowsda o'zining ichidagi anaqa web serveri bor. Shu avtomatik yonib qoladi yoki Denver o'rnatganimizda shu ES yonib qoladi. Biz ikkovdan bittasini ishlatishimiz kerak, yo ESni yoki Denverni. Biz hozir Denver ishlatishimiz kerak. Shuning uchun ESni o'chirib qo'yishimiz kerak. ESni o'chirish uchun mendan ESni chiqarib qo'ydim, hozir chiqib ketib boshqatdan kirib ko'rsataman. Hop, buning uchun panel upravleniya matda bor. Yoki panel upravleniya kirishda oson yo'li. Mo'kam turib o'ng tomonda va source deb qilamizda. Mana bu yerda panel upravleniya degan tanlaymiz. Ya'ni boshqaruv paneliga kirib oldikda, shu yerdan prosmotrni krupniyaga o'tkizsak, administrirovaniya degan bo'lim bor. Ya'ni boshqaruv bo'limi. Shu yerda dispatcher slujba ES, ya'ni ES xizmati dispetcheri. Shunga kiramiz. Mana e'tibor bersangiz, ES da dispetcheri mana bu yerda zapustit holatda turibdi, ya'ni ishga tushib turibdi. Perezagovskaga qilsa bo'ladi buni ham, Astanaga qilsa bo'ladi, hatto Denverga o'xshab. Restart, start, Astanaga o'xshab, mana stopga o'xshaganlar. Biz buni Astanaga bosib, ish faoliyatini to'xtatamiz. Mana zapustit endi yonib qoldi. Endi bu degani o'chdi degani. Endi Denverimizni ishga tushirib ko'ramiz. Start Denver. Start Denver turib, mana endi mashallah nimani o'zida local hostga shunday kiradigan bo'lsak, mana. Endi Denverimiz ishladi. Ha? Denverimiz ishladi degan narsa ular zarabotovi deyapti. Shunaqa ujimeni xabar chiqaryapti. Denver ishladi degan. Bu yerda mana tayyor URL adreslari bor. Bu birinchi kichkina o'zini ozgina test.ru degan sayti bor edi. Mana. Erta faqat index fayl degan narsa chiqarib beradi. Bu ishlayapti degani. Prosta tekshirib ko'rish uchun. Endi web serverni o'rnatib bo'ldik. Web serverni ichida birgalikda PHP admin degan narsalar o'rnatildi. Web server o'rnatish ishimiz tugadi, yakunlandi. Endi hozir web serverimizning papkasini ko'rsataman. Bu yerdan mana etat kompyuterga kirsak, mana aytganimdek, mana Z disk paydo bo'ldi. Buni o'zgartirsak mana. Mana S disk bilan razmeri bir xilda bo'lgan Z disk paydo bo'ldi mana. Ko'rasizlarmi? Z diskimiz paydo bo'ldi. Mana Z diskga kiradigan bo'lsak, mana to'rtta papkamiz bor xolos. Bu qaysi papka? Ya'ni S'ning ichidagi web server degan papkamiz ichi. Mana shu papkaning ichi xolos. Mana shu Z dan alohida ishlatsangiz osonroq bo'ladi. Ishlashga qulaylik bo'lish uchun shunga alohida ko'chirib qo'ygan virtualni. Endi biz web serverimiz o'rnat bo'lganimizdan o'rnat bo'ldik. Endi biz sayt qilishimiz kerak. Web sayt yaratgan web saytimizni yoki o'rnatmoqchi bo'lgan
CMS yani Content Management Sistemlerimiz, CMS serverlarımızı, CMS'larımızı. Şunun içi de Home degan papka var. Home degan papkani içiga joylashimiz kerak. Yani ko'ryapsizlar test1.ru shu yerda turibdi. Masalan, bu yerga bitta papka hosil qilaylik. Masalan, maktabim.uz. Endi maktabim.uz ning ichiga hech narsa yo'q. Asosan domen papka bo'ladi. Domen papkaning ichida 3 ta w degan papka bo'ladi. Mana shu 3 w papkaning ichida bo'ladi. Mana shuning ichiga siz asli yaratgan saytingiz yoki CMS'ingizni shu yerga tashlab, shu yerga o'rnatasiz. Degan ishlaydi. Hozir mana shu 15-chi maktabimizda hozir bo'mbo'shligini ko'ramiz. Qonunni restart qilib, Denverda. Hozir faqatgina shu web server bo'yicha ishlayapmiz xolos. CMS'ni keyingi darsimizda mashq holatda davom etib CMS o'rnatamiz, CMS'ni ishlatamiz. Mana Google Chrome ishlataylik. Maktabim.uz. Hop. Narsa yo'qligi uchun hozir nima zashtasi olib qoldim. Maktabimiz. Lokal hostga kiraylikchi. Lokal host ishlayapti. Maktabimiz. Demak, maktabimiz hozir bo'mbo'sh, ichida hech narsa yo'q. Keling, mana shuni sinash uchun men bitta HTML bilan CSS deb sayt qilgandim. Shuni sop ko'ramiz ichiga. Shuni index faylim bor, shuni sop ko'ramiz. Mana bitta index fayl bor. Mana uni ishlab hisob ko'ramiz. Buni hammasini kopiya qilamizda. Zadiskda ichida home maktabimiz 3W ichiga tashlaymiz. Tashladik. Endi har bitta o'zgartirish qilganingizda mana restart qilishingiz kerak serverda. Yangi opsiyalarni olish uchun yangi nastroykalar. Biz hozir faqat index fayl ochganimiz uchun endi hozir 15-chi maktabim.uz deb shuni ochib ko'ramiz. Google Chrome'da nimadir muammo bo'lyapti. Mana uni ochib ko'ramiz. Mana maktabim.uz degan mana veb server uchun mana saytda turganday bo'lyapti. Mana saytda mana shu HTML faylimiz ishlab turibdi. Demak, shu 3W ichiga solgan narsamiz mana shu sayt hisoblanadi. Endi bu yerga CMS'larimiz bor. CMS'larimizni shu yerga tashlaymiz va o'rnatamiz. Keyingi darslarda o'rnatishni ko'rsataman. CMS'larimiz, ya'ni CMS Content Content Management System. Bular 8 sınıf darsligida berilgan WordPress. Hop, Joomla, Drupal. Hop, bularni uchovini ham mana shu Denverga joylab ishlatsa bo'ladi. Uchovi ham bir xil vazifa bajaradi.
WordPress ham, Joomla ham, Drupal ham hammasi uchovi bir xil narsa. Faqat boshqa-boshqa qilmaysizlar. Uchovida ham o'sha shablonlar, tayyor shablonlari bor, sayt qilsa, sayt qilsa bo'ladi. Tayyor ishlab turgan sayt qilsa bo'ladi. Tayyor shablon bor, HTML, CSS, JavaScript, PHP, MySQL hammasi yozilgan. Tayyor yozilgan. Prosta siz uni o'zingizga moslab olib ishlasangiz bo'ladi. Va ulardan tashqari Delay, Data Life Data Life Engine degan, ya'ni qisqartmasi Delay deyiladi. Delay degan qimaysimiz ham bor. Buni ham qo'shimcha o'rgatib ketaman. Sababi Delay qolganlarga nisbatan o'rganish uchun osonroq bo'lgan qimaysi hisoblanadi. O'rganish oson. Bu Delayda tayyor sayt shunday chiqarib beradi. Tomonlarni o'z yasab chiqasiz. Tayyor javob beradi. Masalan, bu yerga mana bu joyga slider qo'yilish kerak, bu yerdagi joyga menyu qo'yilish kerak, deb menyularni qo'yib chiqasiz. Ammo Delayda bo'lsa, o'zi tayyor qo'yib beradi. Siz o'zgartirsangiz, o'zbekchaga yoki o'zingiz saytingizga, o'zingiz mavzuingizga burib yuborsangiz, o'zingiz mavzuingizdagi saytga aylanib qoladi. Buni ham boshqa milliondan ortiq shablonlari bor Delayda. Adaptivli shablonlari ham bor. O'z boshqa masalan har birta mavzuga doir shablonlar bor. Kulinariyaga, masalan, qurilishga, elektr savdo do'konlarga hammasining shablonlari bor. Tayyor ishlab turadigan sayt qilsa bo'ladi. Lekin jahon nima deydi, KMS bozorida Data Life'ga, Delay'ga nima kamroq, xaridor kamroq, chunki buni himoyasi jinday passiv hisoblanadi, passivroq. Oddiy Google botlari ham buni buzib kirib ketsa bo'laveradi. Lekin o'rganish uchun oson bo'lgani uchun Data Life'dan boshlagan ma'qul. Data Life'dan boshlab Joomla, keyin WordPress, keyin Drupal o'rgansak bo'ladi. Keyingi darsimizda birinchi Delay'ni o'rnatishni boshlab o'rgatamiz. Keyingisida Joomla'ni o'rganamiz, keyingisida WordPress, keyingisida Drupal'ni o'rganib, umuman CMS'ni fon ishlatishni yaxshi o'rganib olamiz. Bundan tashqari CMS'lar ham bor. Shu CMS'ni elektron bozorida yuqori o'rinda turadigan Adines Bitrix degan CMS'imiz bor. Bu ham yuqori o'rinda turadi, himoyalari ham kuchli. Mana Adines Bitrix'da qilingan saytlar ham o'zi nima deydi, programmist qilgan saytda pastda bir xilla bo'ladi. Narxlari ham qimmatroqqa bo'ladi. Mana ular o'rtacha, ular arzonroq saytlarda qilinadi. Mana ular WordPress ham hozir normal holatda. WordPressda statistikasi ham internetdagi hamma saytlarni hisoblasangiz, mana CMS'da qilingan saytlar, mana WordPressda qilingan saytlar 32% ga to'g'ri kelar ekan. 32% ga. Ko'pchilik nima qilyapti-da, shu tayyor CMS'dan foydalanib qo'yapti saytni, noldan yasab chiqishga toqati bo'lmayapti shekilli. Lekin Bitrix'da 30%dan 32%dan balatroq, Bitrix'da nimasi xaridori kuchliroq, ko'proq. Xo'p, demak nazariy tushuncha bo'lgan bo'lsa, bugungi darsimiz tugadi. Endi keyingi darsimizda mana shularni o'rnatib ishlatishni ko'ramiz. Veb server bo'yicha savollar bo'lsa, marhamat yozsanglar, javob beraman. Savollar bo'lmasa, keyingi darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimiz tugadi.